Biz ta'lim dasturlarini eng ilg'or mamlakatlar tajribasiga moslashtiryapmiz. Darsliklar yangilanyapti. Maktablarga zamonaviy jihozlar olib berilyapti. Lekin tizimdagi 538 ming muallim yangi metodikalarni qanchalik o'zlashtirib, ta'lim sifati bo'yicha natija qilyapti. Masalan, 2 yil oldin toifa berish tizimi shaffof, raqamlashgan platformaga o'tgani haqiqiy ahvolni ko'rsatib qo'ydi. Jumladan o'tgan yili 341 ming o'qituvchi yangi tizim asosida toifaga topshirgan bo'lsa, shundan 102 ming nafari imtihondan o'ta olmagan. Ishga olishda diplomga qarab emas, bilim va malakani baholash tizimiga o'tdik. Shu bilan birga o'tgan yili 1,5 mingta maktabda prezident va ixtisoslashgan maktablar ta'lim dasturi joriy qildik. Shundan 300 ta maktabda zamonaviy laboratoriya va o'quv jihozlari yo'q. Ushbu tuman hokimlari qachon o'zi bu maktablarga borgan degan savol meni qiynaydi. Aslida hududida ta'limga, yoshlarga jonkor bo'lib, butun tumanning yangi tizimiga o'tkazib bersa bo'ladi-ku, agar harakat qilsa. 2 yil oldin tarmoqlar talabi asosida 289 ta maktabning 10-sinf o'quvchilariga 60 turdagi kasblarni o'rgatish boshlandi. Shundan 114 ta maktabga tadbirkorlar biriktirilib, 4 ming o'quvchi 2 milliondan 5 million so'mgacha oylik olyapti. Ko'ryapsizlarmi, agar hamma viloyat, tuman hokimlari maktablarda kasb o'rgatishni to'g'ri yo'lga qo'ysa, qancha masala joyida hal bo'ladi.